kecha ota-onangizni qo'lini uqalab duosini oldingizmi? Savol. Yo otes, yo ones, ikkovidan bittasi bo'lsa ham. Oyoq qo'llarni qo'y bolam, unaqami? Qo'y, duoingizni olib qolishim kerak. Rasul alayhissalomning hadislari bor. Bitta savob ish qilsa, farzni savobi, bitta farzni ado qilsa, 70 ta farzni savobi va'da qilingan. Qachon uqalaganimni eslamayman. Dadajon, onajon, kishiligimda tinmay oyoq qo'llarimni uqalab katta qilgansiz. Uqaladingmi? Mana ochig'ida uqaladingmi? Yo'q. Oyoq qo'lini uqalab bir duosini oldingmi? Issiq bo'lib ketdi dadajon, boshingiz ham og'riyotgandir, keling bir boshingizni uqalab qo'ying. Ha? Yelkalarni bir uqalab qo'ying. Uqalab duosini oldingmi? Shu javobga, savolga javob bormi? Minglab odamlar o'tiribmiz, bormi? Kim qildi shuni? Mana hech kim aytgani yo'q. Aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz o'tirib, diydoringni sog'indim aka, opa. Ha bir katta eshikda yig'ilaylik, bir o'tirib hamma ukalar, aka-ukalar, opa-singillar o'tirib, kichkina bo'lib billa o'ynab katta bo'lgan davrlarni eslab, bir maza qilib ishingni qo'y, tasha. Shuna qildingmi? Qilganlarimiz bor, alhamdulillah. Eshityapman ba'zilarni. Alloh rozi bo'lsin. Mukofotini bersin. Lekin ko'pchiligimiz beparvomiz, azizlar.